o'tayotgan yil sarhisobi, kutilgan kun qo'shiqlar, kutilmagan diydor, ezgu tilaklar, ushalgan orzular shukronasi, yangilangan umid. Oppoq oydin orzular oqshomi bu. Bu O'zbekiston telekanalida yangi yil bazmi. 2018-yilda orzuingizga yeting azizlar. Bizda bayram yaqin. Diqqat qiling. O'zbekiston tele radio kanalidan Zakovatning yangi yil o'yinini boshlayapmiz. Xayrli oqshom, aziz bilimdonlar, xush kelibsiz Zakovat intellektual o'yinining finaliga. Finalga chiqqan Abbos Salaydinov guruhi o'z o'rnida raqiblarini kutmoqda. Ijozat bersangiz, men ularning raqiblarini davraga taklif qilay. Olqishlaringiz bilan Qoraqamishdan Muzroq Qoshimov, marhamat. Nurobod, Samarqand, Muborak Toyirova. Oqoltin tumanidan Pardavoy Mirzoqov. Narpaydan Oynisa Inatovani kutib oling. Anvarjon Ne'matullayev, Namangan tumanidan. Jalil Abulqosimov, Samarqand Oqdaryodan, marhamat. Joyingizni egallang. Abduvali Karimov, Baxmaldan. Sergelidan Asror Xudoyberdiyev. Andijondan Muhammadjon Zulumboyev. Marhamat, o'taxon. Toshkentdan Mavjuda Umarovani kutib oling, marhamat. Bog'otdan Jonuzoq Boymirzayev. Intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Hisob 0-0. Birinchi raund. Assalomu alaykum, muhtaram yurtdoshlar, xayrli oqshom, aziz bilimdonlar. Yana bir bor Zakovat intellektual o'yinining doimiy muxlislariga yangi yil muborak bo'lsin deymiz. Klubimiz a'zolari, ijodiy xodimlar nomidan, barcha mehmonlar nomidan 2018-yil bilan chin dildan tabriklaymiz. Shu ko'taring kayfiyat oxirigacha davom etsin deymiz. Birinchi raundga savol Sirdaryo Oqoltindan tushdi. Ashaddiy muxlisimiz Pardavoy aka, assalomu alaykum. Pardavoy aka, yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Salomatmisiz? Hozir ijozat bersangiz, sizni savolingizni o'ynasak, keyin bitta chiroyli bayram tabrigini eshitamiz sizdan. Marhamat, sho'rva olib chiqilsin. Oshpazlar qayerdadir sho'rva ichish vaqtida qo'shimcha qoshiq bo'lishini tavsiya qilishadi. Diqqat, savol. Qayerda ikkita qoshiq bilan sho'rva tortiladi? Vaqt ketdi. Kemadami? Kemadami? Nimaga? Bolalar yonidami? Bolalar bitta. Nima uchun ikkita qoshiq kerak? Qayerda? Qayerda? Ikkita odam yedimi shuni? Sho'rvani to'kilib tep kemada emasmi dengizda? Kemada tebranib qosh tushib ketadi. Qoshiqlar yana nima? To'kilgan bo'ladi. Ikkinchi qoshiq, bir qoshiq bilan ichsa. Ikki qoshiqlab ichish kerak-da. Nimaga ikki qoshiq? Bitta qoshiq bilan. Yo, bitta odam ichadimi yo ikkita odam ichishi ham kerak? Bitta odam bo'lsa, qayerda degan? Qayerda? Noodatiyroq joyda o'ylashimiz kerak. Savol bo'yicha. Xo'p, yana kemada. Ikki qoshiq nimaga kerak qo'shim? Bitta qoshiq. Yo, bittasi tushib ketadigan joy bo'lishi mumkin, yo yana nima bo'lishi mumkin? Ichida alohida narsalarni ajratib olishganmi? Ikkita bola o'tirgan paytda, tug'ilgan kunda nima variantlar beringlar, qayerda bo'lishi mumkin? To'yda. To'ydami? Qoshiq tushib ketadi. Chapaqay odam bor paytdami ekan yoki? Qoshiq tushib ketadi. Ikkita qoshiq olib kerak. Qaysi qo'l bilan? Ikkita odam. Vaqt bo'ldi.
Hurmatli boshlovchi, javobni o'zim berib ko'raman. Bering. Deylik bu sho'rva bu turdagi, ya'ni ikkita qoshiqli sho'rvani dengizchilar ichsa, masalan, kemada tebranish bo'ladi, ovqat to'kilib ketishi mumkin, to'kilishini oldini oladi ikkinchi qoshiq. Qanaqa qilib tushuntirib bera olasizmi? Qoshiq bilan ichsa, agar o'sha vaqtda qoshiqni ko'targan paytda kema tebran, idish ham tebransa, ikkinchi qoshiq bilan balki to'kilishini oldini oladi. Nima qilib, qanday qilib? Devorga qo'yibmi, ichiga ichiga tiqib turadi mo'zini. Ha, oldingizda sho'rva turibdi-ku, oling, ko'rsating. Qanaqa? Qo'ying, oldingizga qo'ying. Mana siz matrossiz, sizga olib kelishdi, deylik, agar sizga gapingiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa. Xo'sh, qanaqa qilib ichasiz? Birinchisini ichganda bir qo'li bilan ichadi, tebranadi. Ikkinchi qoshiq nima qiladi? Qoshiq bilan agar qayoq tomonga tebranish bo'lganda, kemada masalan, bu yoqqa bo'lganda, bu yoq qoshig'ini qo'yib turadi. Ikkinchi qoshiq bilan to'kilishini oldini oladi kemada. Qabul qildik. Hamma shohid javobni ko'rdinglar. Aniq javob o'qiyman. Suyuq ovqatni to'kilish ehtimoli quyuq ovqatdan ko'ra ko'proq. U yerda ayniqsa o'tirgan joyingiz doimo tebranib turadi. Ikkinchi qoshiq bilan Abbos Salaydinov. Ikkinchi qoshiq bilan sho'rvani ichiga tiqasiz. Sho'rvani bosib turasiz. Ikkinchi qoshiq bilan esa ichasiz. Siz qanchalik maqsadga yaqinlashdingiz? Yo'qmi? Bilmadim, lekin siz javobni noto'g'ri berdingiz. Men atrofdagi bilimdon maslahatchilarimizga yuzlanmoqchiman. Bobir, siz nima deysiz mana shu fikrga? Menimcha sizning fikringiz to'g'ri, muhtaram boshlovchi. Bu ikkinchi qoshiq tagiga qo'yib turganini, mana kosani ichiga tiqib turganini yo'q edim. Mantiqan o'ylaganda bular noto'g'ri javob berdi. Bir o'lib yutqizdinglar bu raundda. Pardon aka. Shunday muxlisimiz borki, Oqoltinda biz doimo g'ururlanib yuramiz. Har hafta siz bilan hol ahvol so'rashamiz, sizdan maktublar olamiz. Mana biri bo'lmasa biri necha yildan beri finalda o'ynashni orzu qilardingiz, bugun mana finalda ko'rib turganimizdan xursandmiz. O'tgan yil ham bir taklif bo'lgan edi, sizga mazangiz bo'lmay qolganda. Qani eshitdik tabriklarni. Hammangizni kirib kelayotgan avvalambor yangi yil bilan muborakbod etaman. Endi salomlarga o'tadigan bo'lsam, avvalambor kursdoshlarimga salom yo'llamoqchiman. Men 1978-yilda Toshkent xalq xo'jaligi institutini, ya'ni hozirgi iqtisodiyot universitetining qishloq xo'jalik iqtisodiy fakultetini bitirganman. Men bilan birgalikda 118 ta talaba bitirgan barcha kursdoshlarimga fursatdan foydalanib, alangan salom yo'llayman va manzilim almashganini aytib o'tmoqchiman, chunki ular meni tanimaydi. 39 yil bo'ldi institut bitirganimizga. Men o'sha baxmallik badra umzaqman. Taqdir taqazosi bilan Sirdaryo viloyatining Oqoltin tumaniga institut bitirgan yilim kelib, shu yerda mana 35 yil o'z sohamda mehnat qilib, hozir nafaqa gashtini surib yuribman. Fursatdan foydalanib, barcha qarindosh urug'larimga va sinfdosh o'rtoqlarimga hamma-hammaga salom yo'llayman. Barchani yangi yil bilan muborakbod etaman. Rahmat. Pardon akaga o'xshash muxlislar bor bo'lsin. G'ururlanamiz shunday insonlar borligidan. Bugun ko'pchilik muxlislarimiz ashaddiy muxlislar hisoblanishadi, doimiy muxlislar, lekin yangi muxlislarimiz ham bor. Orada fursat yetadi, ularga ham navbat beramiz. Lekin negadir mana shu savolni sizlar olishingizlarga men ishonardim. Juda ham oddiy mulohaza yuritish mumkin edi. Abbos, nega o'zingizga oldingiz savolni javobini? Siz o'yin boshida men shunday bir tilak bildirgandim, iloji boricha tajribali kishilarga ishoning. O'zingizga ishondingiz, mana yo'g'i sal bo'lmasa xolova bo'lay dedi. Hurmatli boshlovchi, bu yerda boshqa masala bo'ldi. Biz savol muhokama qilish paytida qaysi usulda shu to'kilishini oldini olganini muhokama qilmamiz. Shu esdan chiqib ketib qoldi. Ikkita qoshiq nega chiqdi? Chiqib gap bor-u. Sahnada miltiq osib o'tiribdimi, otilish kerak. Ikkita qoshiqni olish kerak, ko'rsatish kerak edi. Mayli, ruhan chimaylar, bor yo'g'i 0-1 davom etamiz. Ikkinchi raundni e'lon qilamiz. Zakovatga savol topish ish faoliyatiga aylanib qolgan muxlislarimiz
talaygina. Bugun aynan shunday muxlislarning ko'pchiligi oramizda turishdi, lekin ko'plari hali ekran qarshisida. Men o'ylaymanki, hali biz o'yinlarimiz davomida ulguramiz hamma bilan uchrashishga, taklif etishga. Toshkent Mavjuda Umarova Tuzel dahasidan marhamat o'qijon. Tuzel ikkinchi mavzesi dahasi 126-chi uy 20-chi kvartiradan. Rosa axtarib zo'rg'a topdik siz opa. Nega telefon raqamni yuborish qiyinmi shunchalik? Ismi chiqib qoldi. Bundan keyin xat yozganlaringizda albatta telefon raqamingizni keltiring. Siz bilan diydorlashib turamiz, suhbatlashamiz va o'zimizning fikrlarimizni siz bilan o'rtoqlashamiz. Yaxshiyamki Umid Valiyev sizni qo'shningizga qidirib-qidirib top berdi. Tuzel ikkinchi taqasidan. Lekin savollari o'ta ahamiyatli, o'ta qiyin. Diqqat. Qo'qon xoni Amir Umarxon davrida unga qarshi bo'lgan mahalla millat borki oyoq yalang holda qo'rq yerlarga haydalgan. Surgun qilinganlar 7 yilgacha uy joy qurishga huquqlari bo'lmagan. Chayla kapada yashashgan. Bu surgunni ikkita so'zli nomi ham bor. Hatto Toshkentga ham surgun qilingan odamlar. Bugun Toshkentning janubiy sharq tomonida Qo'qondan kelaverishda shu nom bilan ataluvchi mahalla saqlanib qolgan. Diqqat, savol. Qo'qon xonining bu surguni aniq ikkita so'z bilan qanday atalgan? Vaqt ketdi. Ikkita so'z. Joy nomlari bo'lish kerak, joy nomlari. Joy nomlari. Qo'qon Toshkent atrofida. Surgun bilan bog'liq. Qaysi aytuvchi surgun qilingan? 7 yilgacha nima qilishmagan? 7 yilgacha uy qurilmagan. Uy qurilmagan. Uysiz. Nomlari. Uychi bir so'z, ikki so'zli. Yo'q, Qulobobat degan yo'q, yo'q. Qulobobatmas. Kapavari. O'shalarni ikki so'z bilan aytish kerakda. Uysiz bo'lsa sovuqda qoladi. Shular bilan bog'liq emasmi? Uysiz bo'lsa sovuqda. Chaylar. Qanday jonzotga nimaga aloqasi yo'q? Qanday joy nomlarini eslay olasiz? Chaylar. Janubi sharq tarafda. Toshkentdagi mahalladan bor. Atsobot. Qo'qondan kelaverishda qanday joylar bor? Qo'qondan kelaverishda janubi sharqda. Janubi. Bu vodiy taraf Qo'yliq tomonidan kirib kelishadi. Nimalar bor u tomonda? Vodiy tomonda joy nomi. Nima chaylardan kelib chiqishi mumkin? Chaylar kanmadan yalangoyoqdan kelib chiqadigan joy yo'q. Yalang'och surgun. Yalang tepada yan joyim bor. Yalang tepa? Bir so'zda yalang. Ikkita so'zda qo'shma so'z. Marhamat, javob Abbos. Navruz Xo'jayev. Navruz Xo'jayev. Yalangoyoq deb aytib o'tdingiz savolda. Balki yalang tepadir. Yalangoyoq so'ziga mantiq qidirdinglar va yalang tepa deb nomlangan. Yalang tepa degan Qo'yliq tomonda mahalla bormi yo'qmi bilmayman. Lekin bu savolni Javob Rahmedov yoki bo'lsa Farruh Rafiq jamoasi bu tayyorlab qo'yilgan oldindan kim chiqishidan qat'iy nazar. Endi sizlarning peshonalaringizga shu savol tushgan, sizlar ko'pchiligingiz Toshkentni yaxshi bilmaysiz. Shundan balki bu savolning javobida sal qiynalgan bo'lishingiz mumkin. To'g'ri javob. Opa, bu ma'lumotni qayerdan olgansiz? Kitobda. Kitob o'qiyman ko'proq hozir, nafaqat. Ana kitob o'qishi sharofati. Agar shu savolingiz bilimdonlar tomonidan topilmasa sizga 500 ming so'm pul beramiz. Agar bilimdonlar topsa, bilimdonlar oladi. Hamma savol egalariga taalluqli bu gap. O'zim ham yaxshi bilmasdim opa. Bilib oldim. Toshkentning Qo'yliq dahasi tomonida katta bir mahalla bor. Mashhur mahalla bor. Shu mahalla hududida ham 19-chi asr oxirlarida surgun qilingan aholi bo'lgan. Keyinchalik ular bu yerda muqim yashab ketishgan. Bu mahallaning nomi Oq uy. Oq uy. 2-0. O'sha surgunning nomi ham surgunning nomi ham Oq uy deb atalgan. Marhamat, Mojidapaga so'z beramiz. Tabrik so'zlar.
istaklar bo'lsa, opajon. Assalomu alaykum. Hurmatli bilimdonlar, yurtdoshlarimiz, hammalaringni kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Ilohim, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, bilimdonlar ko'paysin, zakovatlik, aqlli, farosatli yoshlarimiz ko'payib, xalqimizni ravnaqi uchun o'zlarini munosib hissalarini qo'shishlarini istayman. Rahmat, salomat bo'ling. Kuzat qo'yamiz opaxon. ...2017 yılda 25'te rejedeki oyunlar o'tkazildi. Kutulmaganda barcha oyunlarda ko'tarinki kayfiyatda o'tkazib, 4ta saralash oyunida kerakli natija qayd etgan Abbos Salayddinov guruhi bugun finalda joy oldi. 1-yildayoq finalga chiqqan jamoa deb e'tirof etilyapti. Mana shu jamoani kuchi menimcha bitta joydan emas bular. Har xil joylardan to'plangan. Xorazmdan 2-3ta yigitlar bor. Oralarda bitta qizcha ham bor. Balkim shu ramziy bir ma'no kasbitar aziza nima deb o'ylaysiz? Ehtimol. Sizning jamoangiz finalga chiqqandan keyin men ishonchim komil. Bitta bo'lsa ham qizlarni olish boshlanadi jamoalarga. Albatta, niyatim ham shu. Qizlar demak ko'paysin. Yana bir bor finalga chiqqaninglar bilan tabriklab, 3-chi raundni e'lon qilaman. Bugun yil davomida to'plangan savollar sizlarga muntazir. Yil davomida minglab maktublar olgan bo'lsak, yil davomida mana shu maktublar ichida o'qiymiz, ajratamiz, eng ma'qul ko'rganimizni finalga deb ishimizni orasida asraymiz. Qaysidir savol fevralda topilgan bo'lsa, qaysidir savol sentyabrda topilgan. Oq daryo. Jalil Abulqosimov, Samarqand Oq daryodan. Yaxshi yetib keldingizmi? Salomatlik yaxshimi? Siz adashmasam buxgalter bo'lib ishlaysiz. Qaysidir korxonada bosh buxgalter deb yozilgan edi. Adashmasam. Juda ham qiziqarli soha siz sohangiz. Choyni damlab olasiz. Uyga kirib, sekin atchotlarni bir-bir varoqlab, kalkulyatorga tashlab, hisob-kitob qilasiz. Juda ham nima deydi? Kerakli va shu bilan birgada mas'uliyatli kasb. Mana shu mas'uliyatli ishlaringizga muvaffaqiyat. Sizning savolingizni o'qiyman. Qutubda ishlovchi kishilarning kuzatishlaridan. Tasavvur qiling. Bir to'da pingvinlar xira oftobda isinishmoqda. Stansiyaga agar vertolyot kelib qo'nadigan bo'lsa, u pingvinlarga xavf solishi mumkin. Shuning uchun vertolyot pingvinlar to'planib turgan joyning tepasidan uchmaslikka harakat qiladi. Pingvinlar vertolyot ovozidan cho'chimaydi. Ammo vertolyotni ular tepasidan uchib o'tishi ularning nobud bo'lishiga olib kelar ekan. Diqqat savol. Vertolyotni pingvinlar tepasidan uchib o'tishi ularga qanday xavf tug'diradi? Vaqt ketdi. Shodlik Hasanov. Hurmatli do'stlar, muddat oldingi javob bor. Eshitamiz? Shodlik Hasanov javob beradi. Shodlik Hasanov. Pingvinlar ustidan vertolyot uchib o'tganda pingvinlar uni ko'rish uchun, tomosha qilish uchun ko'tarilib, boshini ko'tarib, orqasiga yiqilar ekanlar. Yiqilgandan keyin ular turib turmaydilar o'rnidan. O'sha hisobiga nobud bo'ladilar-da keyin. Qabul qildik va aniq javob o'tamiz. Pingvinlarning bo'yni kalta bo'ladi. Buni ustiga gavdasi buriluvchan emas. Agar pingvin yerga yiqilsa, mustaqil ravishda o'rnidan tura olmaydi. Natijada sovuqda uzoq yotib nobud bo'lishi mumkin. Pingvin qachon yerga yiqilishi mumkin? Vertolyotni tomosha qilaman deb boshini osmonga qarab yerga yiqiladi. 2-1 hisob. Agar inson yo bironta odam turg'izib qo'ymasa, u shu alpozda yotaveradi. Qattiq sovuqda 15 daqiqa muzda yotsa, tamom o'ladi. Buni stansiya dagilar yaxshi bilishadi, vertolyotdan boshqa tomondan kelishga
harakat qilishadi. Jalilxon, xafa emasmisiz? Aksincha. Endi bilimdonlar orasida o'tiribsiz-da hozir. Shu bilimdonlar hammasini bilaman deb shu yerga yetib kelishgan. Marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi, hurmatli bilimdonlar. Meni azaliy orzuim mana shu bilimdonlar bilan bitta o'yin stol atrofida o'tirish edi. Mana shu bugun shu orzuimga yetganimdan xursandman. Hozir shu fursatdan foydalanib men Samarqand viloyati Oqdaryo tumani yangi qishloq o'tanish qishlog'i ahliga, yurtdoshlarimga hamda Samarqand viloyatidagi Sharq sanoat konsern kompleksiga kiruvchi Afrosiyob Jeans va 8-chi mart fabrikasi o'zi mehnat qilayotgan ahli jamoamizga yangi yil tabriklarini yo'llamoqchiman. Qolaversa barcha yurtdoshlarimizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklamoqchiman va zakovat ko'rsatuvini kelajakdagi ishlariga omad tilayman. Mana shu zakovat ko'rsatuv ko'p yillar yana efirdan tushmasdan xalqimizga, yoshlarimizga ma'rifat nurini, ziyo nurini tarqatib ajoyib xalqimizni ajoyib ko'rsatuv bo'lib qolishiga tilakdosh bo'laman. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Kuzatib qo'yamiz, marhamat. Muxlislar diqqatiga 2018 yil uchun savollar qabul qilish davom etmoqda. Savolni javobi, manbasi, telefon raqami va foto surat bilan yuboring. Bugungi final savollari ham yil davomida to'plangan, aytib o'tdim. Ko'pchilik yil yakunlari ko'p savol yuborsam finalga chiqaman deb rosa reja qiladi. Yil davomida kelgan savollar ajratib qo'yiladi. Xo'p. Yuber birinchi ochko bilan tabriklaymiz. 4-chi raund. Kimi 18-yil uchun ham savollar qabul qilish boshlangan. Savolni javobi, manbasi, telefon raqam, foto surat bilan yuborishni esingizdan chiqarmang. Bugungi final savollarini ham biz aytdim, yil davomida to'pladik. Misqollab to'pladik. Ammo hali oldinda shunaqangi qiziqarli savollar bor. Narpay. Samarqand viloyatidan Oynisa Inatova, marhamat, kutib oling. Keldingizmi? Xush ko'rdik. Oynisa Inatova. Bunday familiyani endi eshitishim. Inatova. Inayatova bo'lmoqchi bo'lganmisiz? Yo'q. Yo'q, Inatova. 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 Inatboy akani qizlarimisiz? Nevaralari bo'laman. Inat amakini. Ha. Inat amakini. Ana yaqindan tanishib oldik. Xo'sh. Endi Oynisaning savoliga o'tamiz. Marhamat. Qahva, pechenye olib chiqilsin. Shu qizimizni oldiga, Azizaning oldiga qo'y. Aziz, shirinlikni yoqtirasizmi? Albatta, hamma yaxshi. Pechenyedan oling, yeng. Pechenyedan. Oling, oling, yeyish uchun. Endi qahvadan qoplang. Salfetka bilan labingizni arting. To'xtang, pastro. Mana shu yerda to'xtating. Mana shunday to'xtating. Xuddi shu harakatni kuzatib turgan bir ingliz ayollar uchun bir yangilikni o'ylab topadi. Diqqat savol. Mutaxassis qanday yangilikni o'ylab topgan? Vaqt ketdi. Maxwell faktor yuniyidan qarasgina. Vaqt bo'ldi. Abbos, mulohaza to'xtatilsin. Eshitamiz javobni. Navroz Xo'jayev. Navroz Xo'jayev.
Belki tırnak için laklar boşu mümkün. Pomada bilan tırnakın rengi bir xil ko'rinadi da şuna katutganda. Şu harakatni kuzatib turgan bir İngiliz qanday yangilik o'ylab topgan? Tırnak bilan labni bir xil rangga bo'yash. Qabul qildik. Va aniq javobga o'tamiz. U turmush o'rtog'ini salfetka bilan og'zini artayotganidan uning tırnaklariga va lablariga qaraydi. Oq salfetkaning fonida ayol tırnaklari ham ajralib turishi kerak degan fikrga kelgan. Shundan so'ng u erinmagan kosmetolog tırnaklarni ham xuddi lablar rangiga bo'yashni aytgan. 2-3 hisob. Marhamat, Oynisaxon, so'z sizga. Diqqat, diqqat. Olib qo'yavering, olib qo'yavering kofe qahvani endi. Xayolni buzmang. Marhamat, Oynisa Inatovaga so'z beramiz. Kirib kelayotgan yangi yillar bilan hammalarni chin yurakdan tabriklayman. Mashhur allomalarimizdan shunday so'zlar bor. Oddiy ko'z bilan boqmagin, balki bilim ko'zi bilan boqgin dunyoga, dunyo daryo iru. Izgu ishlaring bilan kema yasab o'tgan nargi tomonga. Albatta, bilim, izgu so'z, izgu amal bu inson yaxshi xislatlardan biri. Meni bu yerga yetaklagan asosiy maqsadlarimdan biri ham mana shu ko'zlarni ekran orqali emas, balki yuzma-yuz ko'rish niyatim bor edi. Bu niyatimni amalga oshirganingiz uchun hurmatli boshlovchi sizga kattakon rahmat. Mana ko'zlar, tomosha qiling. Yuzlab ko'zlar. Eshitamiz. Bunda yana aytib o'tmoqchi edimki, intellektual o'yinlar kishini o'ziga tortadi. O'zbekistonning turli chekka hududlarida, nafaqat O'zbekistonda, balki dunyo bo'ylab bu bilimdonlarni, bu o'yinni minglab, millionlab muxlislar bor. Albatta, muxlislar qalbida ekran ortidan mehr uyg'otish bu oson narsa emas. Bundan keyin ham yaxshi o'yinlar bilan, yaxshi natijalar bilan kelajak avlodga, yoshlarga bir o'rnak bo'ladigan darajada yaxshi his qoldirishlaringizni tilab qolardim. Rahmat, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Hisob 2-2. Agar ijozat bersangiz, musiqali tanaffus e'lon qilsak. Sorge dal buio
Rahmat sanatkorlarga. Davom etamiz. 5-chi raund. Bir ikkita savollar bor. Ochig'i bu savollar men uchun juda ham bir yangilik bo'lgan savollar. Ana shunday savollardan biri o'ynaldi bu oq uy haqidagi savol. Yana shunaqangi meni hayratga solgan bir ikkita savollar bor oldinda. Bu degani qiyin savol degani emas. Bilsa Andijon Muhammadjon Zulumboyev nafaqadagi ichki ishlar xodimi. Marhamat. Muhammadjon aka. Xush ko'rdik, Muhammadjon aka. Salomat bo'ling. Bitta narsani so'rayman deb dilimga tugib qo'ygandim-da. Muhammadjon aka, bu ma'lumotni siz qayerdan olgansiz? Endi bilimdonlarga sir bo'lib qola qolsin, shu keyin aytasiz-a. Ko'p o'qigandan keyin shunaqa savollar paydo bo'lar ekan. Kelishdik. Oldin savolingizni o'ynaymiz, keyin aytasiz. Muhammadjon aka savollarni o'qiyman. O'z davrida mislsiz hurmat e'tiboriga loyiq bo'lgan Allomai Kalon Shamsiddin Tabriziy biron qishloqqa kelar bo'lsa, yo'llar albatta tozalanib, suvlar sepilgan. Yana bir jihati, u yuradigan yo'llardan mol yo qo'y podalari ham yurmagan. Diqqat, savol: qanday sabab tufayli bunga yo'l qo'yilmagan? Vaqt ketdi. Oyoqlaring yurmagan? Ha, bo'lishi mumkin, yaxshi bo'lsin. Oyoqlaring. Tabriziy oyoqlaring yurgan. Allergiyasi bormi o'sha? Yo'q, oyoq iflos bo'lmasa. Odamlar bo'lishgan-ku. Ha, yana nima bo'lishi mumkin? Kimdir? Oyoqlaring yurgan. Tabriziy. Mo'qoy nima yurgan? Yo'q, toza bo'lish uchun, chunki ular kamsuqum, kamtar odam bo'lganlar, shuning uchun toza yo'ldan yurishlari uchun aholi bilishganda oldindan. Yaxshi, yana boshqa variant ham o'ylaydik. Suvni masalan har xil qidib bo'lganmi u kishi? Qanaqadir atirlar bilan ishlagan bo'lsa, nima yana tozalikni talab etadi? Tozalik, o'sha suv sepilgan joylarni qayta nima changini chiqarib tashlaydi? Yo'lda namoz o'qituvchilar uchun emasmi? Mol o'tmagan bo'lsa. Yo'q, namoz toza joyda va ha, toza joyda. O'shada toza joyda o'qilishi kerak. Namoz yo'lda namoz o'qilmaydi ham. Yo'lda o'qib bo'lmaydi-da, ona chetlaqqa chiqib o'qiladi. Vaziyatdan alohida holatda. Yo'q, o'sha imkon qadar toza va bekilgan joyda o'qiladi-ku, mehrob oldida. Yo'lda yo'lda namoz o'qilmaydimi? Yo'q, chetga chiqib o'qiladi. Vaqt bo'ldi. Marhamat. Aziz Ibragimov. Aziz Ibragimova. Savolni salbog'i yoki anchagina. Tabriziy hazratlari oyoq yalang yurganlar va kamsuqom, kamtar inson bo'lganlar. Shuning uchun ular o'tadigan hududda yashaydigan aholi buni oldindan bilib, hamma yoqni toza, chiniday qilib qo'yishgan. Nega mol qo'y yurmagan u yo'llarda? Sababi tozalikni saqlash maqsadida. Chunki ular oyoq yalang yurganlar. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. U zoti sharif Muhammadjon aka. Javob nima? O'zingiz ayta qoling, chiroyli bo'ladi. Qizimizni javoblari to'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Javobi to'g'ri. To'g'ri. U zot sharif doimo yalangoyoq yurardilar. Tabarruk oyoqlari mollar axlatidan iflonmasligi uchun shu ishga qo'l urilgan. 3-2 oldinga chiqib oldinglar. Muhammadjon aka, yoshingiz nechida? So'ragandan ayb yo'q. 73 ta.
73 yosh. Nuroni ko'rinishingizga ko'z tegmasin. Marhamat, farzandlaringizga, bilimdonlarga, umuman o'zingiz yaqinlarga bayram tabrigi. Hurmatli boshlovchi, hurmatli bilimdonlar, bu eshitirishni biz oilaviy ko'rib boramiz. Sizlarni qanaqa bilimga ekanliklaringni juda yaxshi bilamiz. Men nemis tili fakultetini bitirganman, Herman Kantning bitta gapi bilan tugallamoqchiman. U kishining bitta asari bor, auditoriya degan. O'sha asarda yozib qo'yilgan. Kelinglar do'stlar, shunday yashaylikki, biz ushatilgan non biz uchun aziz bo'lsin. Agarda kimda-kim ushog'ini isrof qiladigan bo'lsa, rixlatga ketganda teng javob beraylik-da, o'z yog'imizga o'zimiz qovurlaylik dedilar. Muhammadjon aka, fikrlar uchun rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz. Davom etamiz. 6-chi raund. Nafaqadagi ichki ishlar xodimi deb yozgansiz maktubingiz, lekin menga unvoningizni aytmadingiz-ku hali. Muhammadjon aka. Bu ham sirmi? Sirli inson ekansiz lekin Muhammadjon aka. Baxmal, Jizzax viloyati Baxmal tumanidan Abduvali Karimovning savollarini o'ylaymiz. Ko'rdik. Xush kelibsiz, Abduvali aka. Rahmat, muhtaram ustoz. Nechinchi bor kelishingiz? 3-chi bor. Finalga. 3-chi marta. 3-chi marta finalga ishtirok etyapsiz. Juda ko'p savollar yubordingiz. Ashaddiy muxlis deb ayta olaman sizni. Rahmat. Mana shu inson bo'ladi. Baxmaldagi tuman kutubxonasini hamma kitobini o'qib chiqqan zakovatga savol yozish uchun. Bo'lganmi bu gap, yo'qmi? Bo'lgan, bo'lgan vaqt. Ancha yillar oldin bo'lgan. Hozir qayerdan ma'lumot to'playapsiz? Endi gazet, kitob, endi izlagan imkon topadi degan maqolga ko'ra, endi izlagan odam izlab topayapsiz-a? Mana bu savolingiz ham o'ta qiziqarli savol. Abduvali akaning savollari. Marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Turkistanskiy vedomosti Turkiston xabarnomasi ro'znomasining 1915-yilda e'lon qilingan xabaridan. Musulmonlar u ish uchun zig'ir paxta yog'i ishlatmang. Axir u taom-ku. Bu ish uchun sandiqchadagidan foydalaning. Diqqat, savol o'ziga yarasha reklama. Sandiqchada nima bor? Vaqt ketdi. Kelasin, masmi kelasin. Men paxtani yog'ga tiqib yoqishadi-ku, nik qilishni. Yaxshi. Yana kelasin, yangi ketib kelgan bo'lishi mumkin shu paytda. Ovqat qilishni. Chiroq, chiroq. Yo'q, yog'ni ishlatmay boshqa narsa. Yo'q, yaxshi. Endi shammasdi. Yoshlarmi ekan? Sham kelasin. Boshqa birorta ovqatga sham kelasin, nima bo'lsa? Boshqa birorta ovqatga. Nima bu? Asarni 1900 musulmonlar yeb. Lampochka o'zimi, lampochkani. Marhamat. Navroz Xo'jayev. Navroz Xo'jayev. Qadim zamonlarda paxtani yog'ga tiqib, sham o'rinda yoqishganda, yorug' berish uchun. Bu paytda balki kerosin reklama qilingandir. Kerosinli lampa bo'lishi mumkin. A, reklama. Demak, kerosinli reklamasi bo'lgan sandiqchada kerosin bor, demoqchimisiz? Kerosin yoki kerosinli lampa.
qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Oldin sandiqchani ochaylik. Sandiqchada poyabzal moyi bor. Ilgari o'zbeklar etiklarni asosan zig'ir va paxta yog'i bilan artishgan. 15-yillarda ham gazetalar reklama bilan shug'ullangan. Olqishlaringiz Abduvali Karimovga. Ajoyib savol uchun. Abduvali aka, tabriklaymiz. Savolingiz axir yutdi. O'tgan safar yutqizgan edi, esimda bor. Diqqat, marhamat. Abduvali akaga tabrik uchun so'z. Qadrli Shokolad klubi a'zolarim. Avvalo sizni va siz orqali yaqinlashib kelayotgan 2018 yil bilan hammangizni tabriklayman. Yangi yil hammamizga baxt va omad keltirsin. Shu o'rinda men mana shu qutlug' dargohda yana bir karra siz muhtaram 17 yillik qadrdonlarim bilan yuzma-yuz ko'rishib turganimdan g'oyat xursandman. Mana shunday imkoniyat uchun muhtaram boshlovchi, e'tibor uchun sizga kattadan katta rahmat. Tilagim Zakovat hali uzoq-uzoq yillar xalqimizga, elimizga ziyo tarqatishda davom etaversin. Mana shu xayrli ishda hammangizga omad tilayman. Shuningdek baxmallik Zakovat ixlosmandlariga, ham qishloqlarimga, aka-ukalarimga va meni tanigan, bilgan barcha yorug' do'stlarga salom yo'llab qolaman. Yangi yil yana bir bor muborak bo'lsin. Zakovat hamisha bor bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'ling, Abduvali aka. Kuzatib qo'yamiz Abduvali akani. Mirza Esag'i qishlog'i deb gapirardim ilgari. Abduvali akam maktublarda Mirza Esag'i deb aytgandilar. Bu juda ahamiyatlimi, Abduvali aka? Ahamiyati bor, demak. Demak, Mirza Esag'i qishlog'idan Abduvali Karimov savollari bugungi o'yinda bilimdonlarni yutdi. Tom ma'noda yutdi. Davom etamiz. 7-chi raund. Navbat bo'yicha mana bir necha savollar hozir o'rtada turibdi. Nuroboddan, Namangandan, Qoraqalpog'istondan, Bog'otdan va Sergelidan. Sergeli. Asror Xudoyberdiyev Toshkent shahar Sergeli tumanidan kutib oling. Yosh do'stimiz yurist, huquqshunos adashmasam, to'g'rimi? Qayerda ishlaysiz? Sergeli tuman ichki ishlar bo'limida ishlayman. Demak, mana bugun sizni savolingizni biz ajratganmiz. O'ylaymanki, bolalar uchun ham, ko'pchilik uchun ham juda qiziq ma'lumot deb o'ylayman. Asrorli savolini o'qiyman. Yaponiya restoranlarida fugu degan baliq iste'mol qilinadi. Bu juda ham zaharli baliq. Tanasini bir qismi o'ta xushxo'r bo'lganligi uchun ham uni mijozlar yoqtirishadi. Qolgan joyi zaharli hisoblanadi. Bu xavfli baliqning ko'p qismi zaharli bo'lsa-da, uni yeyishga talabgorlar ko'p. Ammo tez orada shahar ma'muriyati aralashuvi bilan restoranlarda bu baliqni yeyish umuman taqiqlanadi. Diqqat savol, chuqurroq o'ylab ko'ring, qanday salbiy holat sabab bo'lgan bunga vaqt ketdi? Baliq qanday ketyapti? Yo'q, baliq kelishini to'xtay, uni Yaponiya milliy anavs. Uni chiqitini hayvonlar boshqa narsalarga nobud bo'lib ketmaganmi? Ha, yaxshi variant ko'ram. It mushuklardan kelgan shahardagi nimalar, restoranlarda chiqqan nimalar. Yana masalan, faqat shu baliqqa qiziqish oshib ketdi deyapti. Boshqa baliqlar qolib ketgan, sotilmay, yilmay masalan. Boshqa baliq. Yo'q, bu iqtisodiyotga zararmi? Yo'q, faqat fugu yeyishmaydi-yu. Yo'q, qanoti yo'q. Dishlar, yaxshilab yuvsa ham ketmas balki.
idishni yuvganda yo idish Vaqt tugadi. Azamat Vatkanov. Azamat. Fugu zaharli baliq deyildi. Uni faqat foydali bir qismi bor ekan, qolgan qismi zaharli. O'sha chiqitga chiqqan, yeyilmay qolgan yoki bo'lmasa chiqitga chiqqan nimalarni, uni chiqitlarini o'sha shahardagi it yoki mushuk shunga o'xshash narsalar yeb ko'p qirilib ketgan bo'lishi mumkin. O'sha jonzotlarning qirilishini oldini olish uchun buni taqiqlagan bo'lishlari mumkin. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Mana shu uchta xorazmlik ukalarimizga qarab turib, bir narsa esim o'chadi mana. Bular o'sha professional darajada shug'ullanishni boshlagandan keyin bularda keskin ko'tarilish paydo bo'ldi. Men viloyatdagilarga boshqa bilimli insonlar juda ko'p viloyatlarda. Lekin bir onda-sonda bu o'yinlarga aralashishadi, shu bilan tashab qo'yishadi. Men mana shu uchta yigitni misol qilib ko'rsatmoqchiman. Aynan ular tinimsiz mehnat orqali ko'p yutuqlarga erishdi. Erishdi. Endi to'g'ri javobga o'taman. Bu mazali va foydali baliqni zaharli qismi axlatga tashlangan. Uni itlar ayrim hollarda bo'mijlar ham yegan va zaharlanishgan. Shundan keyin bu qaror qabul qilingan. To'g'ri chiqsa. Asror Xudoyberdiyev. Marhamat, so'z sizga do'stim. Bayram tabriklar, istaklar bo'lsa eshitaylik. Avvalo shu bergan savolimni finalga qo'yganlaringizdan, shu finalga loyiq ko'rganlaringizdan xursandman. Topganidanchi bo'ldim. Bundan 2 marta xursandman, bilimdonlar tarafidanman, albatta bilimdonlar. Bu ma'rifat tarqatuvchilar, bizda hozir voyaga yetmaganlar yoshlar o'rtasida ma'rifat ayniqsa dolzarb muammo. Shuni targ'ib etish, ularni ongga yetkazish, intellektual mulkimizni kengaytirayotgan, qo'shayotgan hissalari bu beqiyos deb o'ylayman. Endi tabriklarga keladigan bo'lsak, ta'lim bergan ustozlarga, tarbiya bergan yaqinlarimga minnatdorchilik bildiraman va mana shu intellektual o'yinni yana salohiyati kengayib, yoshlar orasida ko'proq bo'lishini tilakdoshman. Rahmat, salomat bo'ling, sog' bo'ling. O'yinimiz davom etadi. Musiqali tanaffus e'lon qilamiz. Marhamat.
Rahmat, salomat bo'linglar. Davom etamiz. Final o'yinimiz. Zakovat 2017-yil final o'yinining ishtirokchilari diqqatiga 8-raundni e'lon qilaylik. Marhamat. O'yin nishobi bilimdonlar tomonidan asta-sekin ular g'olib bo'lishiga ishonch hosil bo'layapti, lekin hali bu hammasi emas. Oldinda hali 4 ta savol bor. 4 ta savol. Mening nazarimda asosiy savollar mana shu yerda to'plandi. Mana bittasi Namangan. Anvarjon va inobat Ne'matullayevalar, Namangan viloyati, Namangan tumani. Marhamat. Anvarjon, xush ko'rdik. Inobat opamizni mazalari sal sog'liklari mazasi bo'lmadi, shuning uchun mana siz ishtirok etyapsiz, shuning o'ziga opaga sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Ammo savolingiz menga ochig'ini aytaman, juda ham yoqdi. Diqqat savol. O'zbekning to'ylari palov oshsiz o'tmaydi. 50 100 kilolab osh damlanadigan qozon o'choqni ko'z oldingizga keltiring. Yaqiniga borganmisiz? Juda qaynoq bo'ladi. Juda qaynoq bo'ladi. Endi tasavvur qiling, oshpazlar shu issiq atrofida 5-6 soat yurib, osh damlashlari, pishirishlari kerak. Bu surunkalik issiqlik ko'z shoh pardasini shikastlashi mumkin. Shuning uchun tajribali ustoz ko'rgan oshpazlar oshga olov yoqish arafasi bir ishni qilishadi. Diqqat, savol. Qanday ishni qilishadi? Vaqt ketdi. Piyoz to'rashib yozdim. Ko'z yoshlanib ketdi. Ko'z yoshlab zaharlanmaydi. Yaxshi ushlab qolaman. Himoya qavatini yaratadi. Ko'z yosh himoya qavatini yaratadi. Yana. Xullas ko'zini yoshlab nima qilib oladi? Boshqa variantchi. Yana ovqat pishirishdan oldin o'choqning teorakini ham suvab chiqishadi-da loy bilan. Issiqlik chiqmasligi uchunlar balki ya. Ko'z uchun nima? Nimadir boshiga ko'zni. Boshiga o'rab olish, oq latta o'rab olishchi. Sababi boshiga o'rab olishadi. Yana nimadir yumay, ko'zini ko'rishni suvgami, shunga o'xshash narsa. Yo'q, unday qilish. Yo'q, ko'zini qanaqadir mashq qildiradi yoki himoya qiladi-da uni. Ko'zini voy bilan suvab chiqqani. Lekin boshqa maqsad yo'q qilishadi-da. Boshqa biror hamma qiladi uni. Tajribalilar emas. Nimani? Boshqa biror narsa qilishni ko'zdagi ham emas, yaxshi o'rantiyas. Xo'p, yana. Yana boshqa. Nima javob bera olamiz? Bu zolam. Hurmatli boshlovchi, javob bering. Javob bermoqchisiz, marhamat. Marhamat aziza. Bizningcha tajribali oshpazlarimiz ko'z shoh pardasini himoya qilish uchun olov yoqishdan oldin piyoz to'g'rashadi. Nega? Ko'zni yoshlanishiga sabab bo'ladi va o'ziga xos himoya vazifasini o'taydi. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. U jarayonda ko'zga yosh keladi. Aynan shu yosh tufayli ko'zda yupqa himoya pardasi hosil bo'ladi. Har bir oshpaz boshqalar ham to'g'rashi mumkin bo'lgan piyozni oshga o'zlari to'g'rashadi. Ofarin, aziza, ofarin, Inobat opa. To'g'ri to'xtab. 5-3, kechirasiz. 5-3. Inobat opaga bizni salomimizni yetkazing. Sog' salomatlikda ko'rishaylik. Rahmat, rahmat. Inobat opa, yangi yillar muborak bo'lsin. Keyingi maktubda surat yuboring, telefon raqam albatta yuboring. Sizni topishgancha qiynaldik. Davom etamiz. 5-3. Har bir raund oxirgisi bo'lishi mumkin. Davom etamiz. 9-chi raund. Yana 2 haftadan so'ng yangi 18-chi mavsumga start beriladi. Yangi mavsumda qatnashuvchi 10 ta jamoa tanlab olingan.
tajribali jamoalar bilan birga bir nechta yangi debyutant guruhlar ham qatnashadi. Ayrim muxlislar yangi jamoalar chiqishiga ishqiboz, ayrimlar bizga eskisidan bo'laversin deyishadi. Nurobod Muborak Toirova Samarqand Nurobodidan, marhamat. Ko'rdik. Yaxshi keldingiz Muborak. Yaxshi, Xudoga shukr. Siz adashmasam o'qituvchi bo'lib ishlaysiz? Shunaqa. Maktabdami? Maktabda. Kimlarga dars berasiz? Shu, boshlang'ich. Boshlang'ich sinflarga dars berasiz. Sizni ilgari ham bir ko'rganman, finallardan biriga kelgansiz, adashmasam. Kelganman-a? 3-4 yil bo'ldi-a? 2 yil bo'ldi. 2015-yil final o'yinida qatnashdim. Mana bugun yana qatnashyapman. Rahmat sizga. Menga emas, sizga rahmat. Sizning savolingizga rahmat. Diqqat qiling, Muborakning savolini o'qiyman. Lev Tolstoy o'lim oldidan 1910-yili bir fikrni aytib ketgan. Fikrini tushuntirish uchun Navro'z, uchburchak chizing, uchburchak. Kattaroq qilib chizavering, ko'rinarli qilib. Yuqori qismiga Xudo deb yozgan. Pastki chap tomoniga inson deb yozgan. Uchinchi burchagiga yozilgan so'z insonni Tangriga yaqinlashtiradi degan. Diqqat, savol. Tolstoy uchburchakning uchinchi burchagiga qanday so'zni yozgan? Vaqt ketdi. Ilm emas, ilm emasmi? Iqrornoma asari bor-ku uni. O'limchi. Umrini oxiriga yetgan sar odam Xudoni tan olib iqror qilavergan, iqror qilsa u Xudoga yaqinlashadi. Xudo gunohlari kechiriladiganday bo'lib deganday. Marhamat, javob beshtamiz. O'zim berib qo'yaman, boshlovchi. Marhamat. Uchburchakning o'ng taraf burchagida qanday so'z? O'lim degan so'z. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Abbos Salaydinov Tangri oldiga insonni sevgi yaqinlashtiradi. Sevgi ikkita inson o'rtasida bo'lib o'tadi. Tolstoy 3-chi burchakka ham yana bir marta inson deb yozgan. Ikkita insonning bir-biriga bo'lgan sevgisi ularni Xudoga yaqinlashtiradi degan fikrni Tolstoy aytib ketgan. Oparin Muborak Toyirova. 5-4. Xo'sh, endi navbatni tabrik uchun Muborak Toyirovaga beramiz. Muborak, marhamat. Assalomu alaykum, muhtaram boshlovchi, hurmatli mana Zakovat o'yinining bilimdonlari hamda jotkirlari. Kirib kelayotgan yangi yil bilan avvalambor sizlar hammalaringizga omad tilayman, baxt tilayman. Shu fursatdan foydalanib yangi yil bilan Samarqand viloyati Nurobod tumaniga mana shu ko'rsatuvning eng ashaddiy muxlisi jom ahliga katta alangalik salom yo'llayman, ota-onamga, yaqinlarimga. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. O'yinimiz qizgandan qizib boryapti. Bizning oldinda ikkita qiziqarli savol kutmoqda. Ketdik, davom etamiz. 10-chi raund. Hali aytib o'tdim, muxlislar yangi jamoalarni yoqtirishadi, ko'proq chiqsin yangilar deyishadi. Lekin ayrimlar
Faqat tajribali bilimdonlar o'ynash kerak bu o'yinda degan fikrni ilgari surishadi. Bu qanchalar to'g'ri, qanchalar noto'g'ri, buni o'yinlarni ko'rganda hal bilasiz. Ayrim jamoalar, tajribali jamoalar taqdir ekan. Qoraqamishlik muxlisimiz o'tib ketdilar. Men Bog'ot. Bugun bu inson Jonizoq Boymirzayev Bog'ot xorazmlik muxlisimizni topa olmadik. Uzumzor qishloq fuqarolar yig'inidanman deb yozganlar. Lekin topa olmadik. Bugun u kishini savollarini o'ynashga majburmiz. Bu qanday avtomobil ekanligini bilasizmi? Zaporojets. Zaporojets turli mintaqalar uchun buyurtma bo'yicha ishlab chiqarilgan avtomobil. Masalan, shimoliy hududlar uchun haydovchi oyog'i tagida chamasi 15 sm diametrli teshikchalar qoldirilgan. Mana shunday ishlab chiqarilgan. Diqqat savol. Nima maqsadda bu teshikcha qoldirilgan vaqt ketdi? Oyog'iga qor yopishib qoladi. Yo'q. Bu pochtalyonlarniki bu. Ochib, qatlashib ketaveradi. Tagida teshik. Pochtadan yerga tashlamaydi. Baliq emasmi? Yo'q, suv oqib ketish uchun yomonroq. Buzdi, ustiga borib, suv eriganda, mashina ichida saqlab o'tiradi. Mana suv eridi-ku, pastga ko'lmak bo'lib qolmasin, pastga tushib. Qorni yopishib, variant yaxshi, yana o'ylaymiz boshqa variant. Ketish uchun shimol. Yo'q, kimga yopishib. Yana nima bo'ladi? Xorijda ko'pincha pochtachilar yurgan. Ular shimolda sovuq kelganda. Bagajniki bor buni? Yo'q, chuqurchasi bor, azamatda. Chuqurchasi, teshiklar bor, oyoq tagida. Teshik bor ekan, diametri shunchalar bor taxminan. 15 sm ko'rganda sinab ko'radim. Ha, 10-15 sm dedim. 15 sm. Katta teshik lekin suv oqish uchun. Yana nima bor? Boshqa ilojam yo'q-ku. Nima nimani yig'ib ketadim unda? Nima qiladi? Oyoq kiyimiga qorda qor yopishib qoladi. Nega aynan faqat Zaporojye boshqa mashinalarga qilsa ham bo'ladi-yu. Mashinadan tushmasdan qorni qalinligini bilib ko'rmaydi. Vaqt bo'ldi. Vaqt bo'ldi, mulohaza to'xtatilsin. Hurmatli boshlovchi, o'zim javob berib qo'yaman. Marhamat. Ushbu avtomobillar haydovchi yonida oyog'ining tagida 15 sm diametrli o'yiq bo'lgan deb aytib o'tdingiz bu. Agar kimizcha bu baliq oviga qiziqadigan kishilar uchun maxsus yaratilgan deb o'yladik. Ular sovuq joylarda, kinolarda ko'rganmiz, muzni doira qilib teshib olishib, qiziquvchilar baliq ovlashadi. O'sha avtomobilni ichidan turib baliq ovlash uchun, ya'ni avtomobil teshik. Bu fikr kimdan chiqdi o'zi? Bu fikr o'zidan. O'zidan chiqdi. Atrofdagilar bu fikrni rad qilishdi-ku. Nega siz o'z mavqeingizdan foydalanasiz qul? Noto'g'ri chiqsa, ayt, menda bo'ladi. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Yana qanaqa variantlar bo'ldi, Navruz? Oyoqiga qor yopishib qolgan bo'lsa, qorla erib, teshikdan suv oqib ketadi degan variant qo'ygandi. Yaxshi variant edi lekin. Shodlikda ham bitta zo'r variant bo'ldi, shodlikda. Qanday variant edi shodlik? Yo, men kapitanni variantiga qo'shilaman. Yo, degan siz edingiz. Birinchi bo'lib yo degan kallani saray-saray qilgan siz edingiz. Ay, shu Navruzda aytgan variant yaxshi ekanlar. Men kapitanniki bundan ham ajoyib bo'ldi. Qishda muzlagan daryo ustiga to'xtagan avtomobil teshikcha qopqog'ini ochadi, daryoni parma bilan teshadi, qarmoqni avto ichidan chiqmay tashlab baliq tutadi. 6-4. Final o'yinida jamoa g'olib bo'ldi. Bilasizlarmi, bitta gap. Bu yerda bitta savol qolib ketdi. Shu savol egasiga Buzroq Qoshimovga iltimos qilmoqchiman. Oldinroqqa chiqing. Buzroq Qoshimov mana shu ashaddiy muxlisimiz. Bu kishini ham mana shu ko'rsatuvga savollari tufayli taklif etgandik. Bugun yana savolingiz o'ynamadi. 5 yil oldin bir kelganingizda ham savolingiz o'ynalmagandi. Qarang. Qismat deganim haliga shu Marhamat. Aytib qo'yaylik, ketganman. Aha. Oliy haqida mana shu, nima bo'lsa kerak.
Talimning pastligidan sholi eksam tuz bo'lur. Yoz kuni xonmonga kirsam bol tursam muz bo'ladi. Yaxshi. 6 tur bilan tabriklayman. Endi diqqat qilamiz. Final o'yinimiz 6 tur hisobida yakunlandi. Ajoyib final va har galgidagi ajoyib savollar bilan o'ynaldi. 6 tur hisobida bilimdonlar g'olib bo'lishdi. Demak, yilning eng kuchli bilimdoni bilimdonlar orasidan aniqlanadi. Men buning uchun atrofda turgan maslahatchilarimizdan boshlasam, fikrlar bo'lsa birgalikda eshitamiz. Men Bobur Yoqubdan boshlamoqchiman. Eng tajribali bilimdonlarimizdan Bobur, marhamat. Avvalambor jamoani ajoyib bir g'alaba, ajoyib o'yin bilan tabriklayman. Bugun mana shunaqangi kayfiyatda ediki, bu jamoa har qanday savolni o'ylalganda ham yuta olar edi, meni fikrimcha. Shunaqangi kuchli bir ishtiyoq bilan kelishgan edi. Mana niyatlariga yetishdi. Avvalambor mana shu chempionlik ilk chempionatda qatnashib chempion bo'lish har kimga emas, mana shu chempionlik bilan tabriklayman. Eng yaxshi o'yinchiga keladigan bo'lsak, men ozgina nima qilib turibman. Masalan, mana shu final o'yinida Aziz 2 ta savol topdi, Navruz 2 ta. Lekin mana shu o'tgan safarga javob aytganda, mana shu Abbos Salayidinovni o'zidagi bir ichki ishonch menimcha mana shu jamoani g'alabaga yetakladi. Men Abbos Salayidinovni eng yaxshi o'yinchi deb hisobladim. Said Kamol. Bugungi o'yin bilan, bugungi g'alaba bilan jamoani tabriklayman. Juda ajoyib, chiroyli g'alaba bo'ldi. Mana Bobur aytganidek, bugun menimcha ko'pchilikda shunaqangi hissiyot, to'g'ri hissiyot bor ediki, bu jamoa bugun har qanday savolga to'g'ri javob bera olishga qodir edi. Bunga mana ham ishonchim komil. Bugungi o'yinni o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, menimcha Azamat yaxshi o'ynadi. Navruz, Aziza juda ajoyib o'yin bo'ldi. Abbos mana oxirgi savolni yaxshi topdi. Endi men fikrim ikkiga bo'laman. Agar aynan bugungi o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, menimcha bugungi o'yinda bugungi g'alabaga eng ko'p hissa qo'shgan o'yinchi Aziza bo'ldi. Agar lekin yil davomida yil o'yinchisi kim bo'lishi kerak degan bo'lsa, men bu javobga, bu savolga o'zim Navroz degan bo'lardim. Chunki shunaqangi vaziyat bo'ldiki, boshqalar to'g'ri javob bergan paytda o'sha to'g'ri javob boshqa shu jamoani boshqa qaysidir a'zosida ham bor edi. Lekin jamoani ani bosh bir berk ko'chaga kirib qolgan deymanki, eng qiyin vaziyatlarda oldingi o'yinlarda ham o'sha qiyin savollarda Navruz to'g'ri javob berib jamoani yoniga aro kirdi deb o'ylaydi. Jamoani ishongan eng yirik tog'lardan bittasi bu Navruz. Mani fikrimcha Navruz yilning eng yaxshi o'yinchisi deb hisoblaydi. Jabr Ahmedov. Avvalo barcha jamoa a'zolarini bugungi g'alaba bilan, chempionlik bilan tabriklayman. Bu juda katta muvaffaqiyat. Birinchi yili eng oxirgi bosqichga yetib borish va tomoshabinlar bilan bo'ladigan hal qiluvchi o'yinda ham g'alaba qozonib chempionlikka erishish, bu har qanaqa jamoani birinchi yilda qo'ldan keladigan natija emas. Bu juda ham katta yutuq jamoa. Bu yil umuman bu jamoa uchun juda omadli bo'ldi. Endi eng yaxshi o'yinchini tanlash qiyin masala. Bu jamoa yilning eng yaxshi bilimdonini. Yilning eng yaxshi bilimdonini tanlash kerak. Men endi o'zimni fikrimni aytaman. Bu jamoani mana yarim finaldan oldingi bosqichdagi o'yinini agar eslaydigan bo'lsak, bilmadim, menga shunaqa o'yinchilar ko'proq yoqadi. Intuitsiya bilan topadigan savolni, qanaqadir bir ichki ovoz bilan topadigan, bir kutilmaganda aniq bir bilimni talab qilmasa ham, qanaqadir ichki hissiyot bilan topadigan, o'sha mantiqqa asoslanib topadigan savollar juda ham yoqadi va shunaqa xususiyatga ega bo'lgan o'yinchilarni ko'proq qadrlayman. Mani fikrimcha bugungi o'yinda ham yomon o'ynamadi, lekin o'sha yarim finaldan oldingi o'yinda va mana shu yarim final bosqichiga olib chiqishda juda ham katta hissa qo'shgan o'yinchi menimcha Aziza bo'ldi. Men Aziza. Yaxshi. Xo'sh. Mavjuda pa. Muxlislardan. Aytingchi, sizga qaysi bilimdonning o'yini yoqdi? Bilimdonlarda hammalari ham shijoat bilan, g'ayrat bilan harakat qilib yaxshi o'ynashdi, hammalari yaxshi o'ynashdi. Sizga eng yoqqanini ayting. Azizaxon o'yinlari yaxshi yoqdi. Aziz muxlislar. So'rovlar natijalari o'tkazildi.
ko'pchilikni fikri, ko'pchilikni ovozi Aziza Ibragimovaga borib taqalmoqda. Azizadan men ochiq gap yil boshida bir qizlardan birida deb qoragan edim. Chunki bu qizlar kelishadi, kelishadi uzoq o'y yarim yil yo ikkita o'yin yo bitta o'yin bir yil o'ynaydi, keyin yo turmushga chiqib ketadi, yo yo'q. Shu bilan yo'q. Men Azizani turmushga chiqishini chin dildan xohlayman kelgusi yilda, 18-yilda chin dildan tilaklar bildiraman. Amalga oshsin niyatlari, ko'pchilik ovoz bilan sizni yilning eng kuchli bilimdoni deb e'lon qilaman. Va marhamat, kubokni olishingiz mumkin, yo'lni ochib qo'yinglar. Kubokni olishingiz mumkin. Siz. Bu sizning mukofotingiz, sizning mehnatingiz samarasi. 2017-yilning eng kuchli bilimdoni Aziza Ibragimova. Chin dildan tabriklaymiz. Aziz muxlislar, yangi yilingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Zakovat intellektual o'yinining final o'yini o'z nihoyasiga yetdi. 2017-yil o'yinlari tugadi. Yangi mavsumda 2018-yilda ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr. O'tayotgan